Ruzu tutmasaymış kafir bo'lamiz. Buni mishli bekor gapirayotgan yo'q. Birorta olimda og'zini chiqmagan gapdi bu gap. Dinni bilgan odamdan chiqmagan gapdi bu. Bu degani nima degani? Namoz o'qimaganda ham kofir deydi, hajga bormaganda ham kofir deydi. Bo'ldi, Alloh farz qilgan ishni qilmaganda kofir deydi. Ha, bizi mazhab boshimizdan boshda u kishimdan keyingi hamma olimlarimiz nima deydi? Biz ahli qiblani payg'ambarimiz alayhissalomning ham hadislari bor. La ilaha illalloh degan odamni hech qachon kufr bilan ayiblamaymiz. Sabab biz aqidada, biz e'tiqodda, Maturidiya e'tiqodida gunoh bilan odam kofir bo'lmaydi. Gunoh bilan odam kofir bo'lmaydi. Shuni bilib olinglar.